Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Mana bugun biz Zohidjon akamizni qo'ramizga mehmon bo'lib keldi. Mashalloh. O'zimizni seleksiya natijalarimizni ko'rsatmoqchimiz. Ko'rsatamiz, a? Xudo Qani? xohlasa, xalqqa ko'rsatamiz, aka. Uka, qaysi qo'zilar bular? Endi Sanjar akam shogirdsizlarda endi Ha. mahalladan bo'lgandan keyin bitta mahallaga qarang, shuncha bitta zotli qo'y boqadigan aka kirib keluvdi. Necha kishi boqyapsizlar ekan, a? Sizga borib съёмка qilyapmiz. Mana bu Sanjar akam qo'y, a? Brendni o'g'li bo'ladi. Brendni? Ha, brendni qo'zi qo'chqor bo'ladi. Qarang. Ha. Кличка si Золотой. Золотой. Uni qarang. Mana ularchi bular. Ko'z tegmasi, mashalloh, zo'r ekan. Quloq joylashuvlari ham, hamma yo'g'i zo'r ekan. O'zi золотой ekanda bu qo'zi. Bularchi? Biyda Premyerda qo'zi qo'chqori bor. Aha. И Uchqo'rg'onlik Abduhalla akani Dubay degan qo'chqorini qo'zi qo'chqori bor. Chekkada turgan. Nariga. Ha, Eng bo'ldi. chekkada turgan. Bo'ldi. Bu ham mana shu Abduhalla akani qo'rasidan tushgan. Buchi mana buri. Bo'ri nazarimda graft bolalari. Bizga nimaniki degan? Ha, bolali olganmisiz? Qorinda kelgan bular. Ha, qornida kelgan. Qorinda kelgan. Bizga kelgandan keyin tug'ilgan bular. Tug'ilgan, a? Ha. Zo'r, zo'r. Menga mana qo'chqoringiz yoqdi. Ochig'ini aytaveray. Men yoqqan qo'chqorda, Eldorjon. Yo'q. Mana shu. Ana shuni kirib ushlab ol, Yahyo. Mana shu qo'chqor yoqdi. Zo'r ekan, a? Zo'r. Buni onasi ham bormi hozir? Onasi Sanjar akamda. Joylashuvlari ham tuzlayilib qo'yibsiz. Ha? Bunda Hozir sizda qo'chqor ko'p ekan-ku, sotasizmi xaridor bo'lsa? Ana shu chekkadag'ini narx to'g'ri kelsa sotamiz. Ana shu Dubayda o'g'lini sotamiz. Narigini? Liniyasi длинный bo'lib qoladi. Mana qo'ydi zo'rlari. Ya mana свет yorug'i tushyapti. Tushing, uka, siz endi. Ja tevaga qo'ra qilyapsiz. Tepadan kelib tomosha qilamiz-da. Qo'ydi zo'rlari ekan mana. Sanjar aka, kuchli ekan ana so'ri ikkita yarichkisi. Aka, ikkitasi hozir, bittasi 93 bo'yi. Bo'yi. Bittasi 91. Ikki tish. Endi tish buzdi. Aha. Bular Mana hozir qo'y. Xudo xohlasa bo'g'oz inshaalloh. Mana. Oktyabr, noyabrga tug'adi, aka bular. Endi Bittasi tishini ochingchi. Zamindan bo'g'oz, bittasi samodan. Yangi ikki tish. Voy, mashalloh, zo'r, zo'r, zo'r. Yurganda tish yoribdi. Barakasini bersin, zo'r qo'y ekan. Ko'rgan odam qo'chqor deydi buni. Mana shunaqa qo'ydan bir 20 ta qiling endi. Xudo xohlasa. Ha, to'g'risida, doktor aka. Narigisidan ham ushanchi? Ha, bu kuchli ekan, mana unisi kuchli ekan. U 93, ha? 93 bu. Kuchli ekan. Hozir 93. Bu 1 metr bo'ladimi, aka? Aka, birga bormasa ham 97 ga boradi. Alloh Qo'y. Mana ekan. Ye. Dumbasi разрез dan ochingchi. Bu yerda dumbalari ham ochiq. Sanjar aka, mana baraka topsin, juda zo'r ish bo'libdi mana shu.